Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Sardar Blogger kanalı abunachilari ve bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar. Qo'y ishqozlari, chorva ishqozlari, sariq kashdan qo'chqor ishqozlari. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Saroy qishloq o'sha arzonchilar shunday yig'ilib qolgan Toshloq mahallasidan Xudo xolasa ularga bu yerdan bu Toshloqda kimniki deykin Sardorbek, bu yana qaydan arzonchi akalarimizni topdikin degan akalarimiz uchun Kamoliddin akamiz xonadonlardamiz. Xudo xolasa ularga yangi partiya qo'chqorlarni qo'yamas qo'chqor ha? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, hammasi qo'chqorlarni olib kelgan akalar, Xudo xolasa ularni yeb ichishi, narx-navolari hammasi haqida batafsil Kamoliddin akamni o'zlaridan ma'lumot olib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like tugmalarini bosib, kommentariyada o'z fikr ta'kidlaringizni qoldirishni unutmang. Jonivorni qarang akalar. Mana ortiqcha yem talab emas. Semizlaridan Xudo xolasa bugungi video syomkamiz davomida. Bu yerda nechta Kamoliddin aka? Bu yerda 14 bosh. 14 bosh, ha? Soni 14 bosh. Bugun obshchi syomkamizga chiqadigan qo'ylar soni nechta? 32 ta. 32 ta. Akalar, Xudo xolasa Toshloq nomer 1 bo'lyapti hozir. Nimagaki arzon narxlar sekin-sekin tushyapti. 100 mingdan, 200 mingdan, 150 mingdan. To'g'ri gapirdimmi Kamoliddin aka? Bismillahirrohmanirrohim. To'g'ri. Bitta so'rash qo'yib tuzimiz aka, avval yaxshimi? Olib kelib oldingiz. Xudo xolasa, yangilarni olib kelib oldik. Inshaalloh, mana akalar dumbalarni, mana tikka dumba. Ko'rib turibsiz, Xudo xolasa. Raketa dumbalari. Hammasiga 100% garantiyasini ham beramiz. Inshaalloh qayerdan yetib keldi aka bular? Bular Qirg'iziston Bishkek. Qirg'iziston Bishkek akalar, Xudo xolasa Qirg'iziston Bishkek. Aytganimizdek, narxlar sekin-sekin tushyapti akalar. Xushvor olamiz. Shuning uchun arzon joyda tanlab-tanlab olishga harakat qilamiz. Xo'p, Kamoliddin aka bu yerda 14 ta, ha? 14 ta bu yerda. Xudo xolasa sekin-sekin partiya-partiya narxlar tushib boradi, aka. Partiya qilib tushirib boramiz. Inshaalloh akalar, 33 tani bitta chiqarib qo'ysak ham bo'lardi. Nimagaki men Kamoliddin akamdan iltimos qildim, aka, narxlar sekin tushirib masalan obunachilarimizga olishga ham qulay bo'lsin. Nimagaki 14 ta, 15 ta yoki 10 ta olaman degan akalarimiz uchun ajratib, tayyor holatda chiqarib qo'yaylik. 33 ta qo'ydi ichidan terib olish yoki haligi ajratib olish qiyin deb shuni iltimos qildik. Xudo xolasa mana ko'rib turganingizdek, bellarida qizil kraskalari ham bor. Xudo xolasa hammasini aytib o'tganmiz, mana qizil kraskalari bor ekanlar. Qarang. Uzun qo'zilar ekan, jonivorlar. Qarang. Akalar mana ko'rib turganingizdek, xo'p, bularda aka yosh oilaga qanaqa? Yo'lda qiberamiz. Yosh oilalarga, pensioner hoji bolamizga. Yo, yoshlar, yoshlari yo'lida Xudo xolasa ularga chegirmasimdan bo'ladi. Yosh oiliklari qanaqa? Bular 6 oylik, 6 yarim oylik atrofida. 6, 6 yarim oylik atrofida aka, bo'ylari qanaqa chiqadi? Bo'ylari 70 ga olishaveradi. 70 plus, ha, Xudo xolasa eng kichigi ham akalar 70 plus. Uyog'i sekin ko'tarilib 75 mana mana shu misollar 75 ga yaqinlar yoki 75 dan oshiqlar ham bor. Ko'rib turganingizdek. Endi buni yo'q, jayini aytib 75 nima qilish kerak yo'q. 70 ga olishaversin. 70 ga olishaversin, ha, 70 plus ga olishaveramiz akalar. Ha, 70 o'rta hisobda 70 chiqarib olasizlar akalar mana. Mana shu qo'yni tavsiya qilaman, jonivorni qarang. O'ta zo'r ekan. 70 dan qabul qilishaveradi. Inshaalloh aka yana bir telefon qilishadi. Bo'ylarni o'lchab nima qilib berasiz, ha? Bo'ylarni chiroyli qilib o'lchab nima qilib beraveramiz. Mabodo sariqga so'rasa mana bu qara. Uzunligini. Jonivorlar. Limuzin qo'ylar ekan, ha? Xudo xolasa akalar mana ko'rib turibsiz, badan ham o'zi normal holatda. Nimagaki? Hali yemni ko'p so'ramaydi-da aka shular, ha? Xudo xolasa. Yemni tayyorda. Qashqash qo'zlarimizga mana bir dona besh qashqamiz oyog'ini qarang. Oyoqlari ham juda chiroyli qo'ylar ekan. Xo'p, endi bularda aka narxini bitta aytaylik endi. Haqiqatdan 200 ming, 150 mingdan tushdi deyapmiz. Endi bu narxida-da, Xudo xolasa inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Bitta aytaman. Yo'lida qilib aytaman. Dehqondan ham ziyoda qilib aytib qo'yingchi bitta. 2 milliondan olishaversin. Tanlab olishgami? Tanlab olishaveradim 2 milliondan. 2 milliondan tanlab olishaveradim, ha? Tanlab olishaveradim. Optimiga tushamiz lekin. Optimizga oz-moz o'tib beramiz. Qanchadan o'tib beramiz? 1 million 950 mingdan qilib beraman. 50 gini olib tashlaylik, 1 million 900 dan qilaylik aka. Ho, dastlabki mashinamiz ham o'zi turibdi shekilli. Tayyor holatda uyingizga olib borib beraman deganda olasiz. Bor baraka. Akalar, Xudo xolasa 14 tasini bir joyga olsangiz 1 million 900 mingdan. Dastlabkasi qaygacha Kamoliddin aka?
Dastavkasını Samarqandga chaqiramiz. Hammasini bir joyga olasiz. Samarqandgacha? Mana shu akamiz, xudo xolasa Kamoliddin akamiz. Kimdan baraka olyapsiz? Kimni qo'lini ushlab, kimni qo'yini olyapsiz? Shuni aniqlik kiritish uchun akamizni o'zlarini ko'rsatib o'tyapmiz. Savdo qilsin, yo'lida qilamiz. Inshaalloh aka, nasib qilsin. Tanlab olsangiz 2 milliondan. 2 milliondan tanlab olishga tushmaymizmi aka? Yo'q, 2 milliondan endi mana qo'zilarni bermaydi, 2 milliondan ham bermaydi, ha? 22-23 soat ayi bo'ldi-da. Mana shuni kilogrammlari qancha chiqadi primerni? O'rtacha. 42, 43, 45 gacha, ha? 45 gacha, ha? 45 gacha. Demak 40 plus kilogrammlar, ha? Hammasi 40 plus. Hammasi 40 plus akalar, tepasi ketaveradi. 40 dan tepada degani, 40 plus degani 40 dan tepada. Endi qo'zi narsaning to'g'risiga 40 plus. Ha, 40 plus akalar. Endi inshaalloh haliga nima desa bo'ladi? Qo'zi narsani kilaga tortib berish qiyin, nimagaki iligi to'lmagan. Shuning uchun kilaga emas, lekin aytib o'tishganda bo'ylarini, vazinlarini qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumotni berib o'tyapmiz. Hozirgi holatimizda mana qo'ydan uzoqligimiz 1.5 salkam 2 metrga yaqin. Mana ko'rib turganingizdek, kameramizning kattaligi 1x ta. Qo'ylar endi sizning ko'zingizga qanday ko'rinyapti, lekin lakasalar tashlab berasiz aka bir. Lakasalar. Inshaalloh tepasiga kelib bir ko'rishadi. Qo'yni ko'rib baho berishaveradi. Inshaalloh. Sonlari 14 ta. Yana ikkinchi partiyada sekin-sekin yana narxlar tushib boraveradi, yo'qsa ikkinchi partiyamizga ketdik, navbat beramiz. Mana ikkinchi partiya oq qo'chqor ishqozlariga, oqlaridan ola ishqozlariga. Bir akamiz Toshkentda akamiz so'rovdilar. O o'zi oq bo'lsin, bosh qora bo'lsin yoki hali qashqasi qora bo'lsin dedilar. Doxirasi uni dumbasida chichak aragisi bor ekan, qolgan yeri oppoq ekan. Hop, son nechta buni? Kamoliddin aka? 17 ta. 17 ta. Inshaalloh jonivorlar hop yem talablar akalar mana. Yemni bayavoy berib bosamiz deganlardan. Ha, bular yeb ichari zo'r aka. Yeb ichari hammasiga bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta uyingizga borgan soatdan boshlab hisoblanaveradi. Bularning yosh oyligi nechta, necha oylik aka? Ha, bular 5.5 oylik atrofidan. 5.5 oylik, ha? Bo'ylari qanaqa chiqadi? Bo'ylari ham 65 plus bularniki. 65 plus, ha? Yo'q, ketaveradi akalar. Ketaveradi. Endi xudo xolasi yana bir telefon qilishadi aka, o'lchab berasiz, ha? Ulcha beraveramiz. 70lari ham bor ichida. 70lari ham bor akalar mana. Rasa rasa qarang. Mana yem talab ko'rib turibsiz. Bo'sh qopda mana. Bo'sh qop. Bom bo'sh qop. Olib borib yemni bayavoy bosadiganlar. Oxirda ko'rgangan aka? Oxirda o'rgangan. Bo'ldi, keling. Bismillah. Endi bu yog'i endi qattiq tortishadigan xonasi keldi aka. Bunga sardarlik 18 dan berasiz. Hammasini olganga? Hammasini olganga. Chelik aka. Tanlab ham olishsin 18 dan. Tanlab ham olishsin, ha? Bo'ldi, qarang. Tushamiz optimalga. Optimalga bo'ldi. Oldin. Endi 100 ming, 200 mingdan narxlar aka tashadi deyapmiz-ku. Buni rost qilaylik endi. Haqiqatan tashadi deb. Xo'p, mana 17 dan optimalga 17 dan beraman. 1 million 700 mingdan. Tanlab olganga 18 dan tanlab olishaveradi. Xo'p, o'zim tanlab bersam 16 dan tanlab beraman. Bor baraka aka. Akalar, nechta chiqadi o'zingiz tanlab beradigan? Bir primerni 5 ta olsa chiqadim. 5 ta chiqarib beraman. 5 ta? Aytdim, qaytdim, yo'q. Dastavkasi qaygacha? Dastavkasi Toshkentgacha 5 ta. Aka, shuni 1.5 dan qilaylik. Yo'q. 1.5 dan to'g'ri kelmaydimi? 15.5 dan chi? Yo'q. Bor baraka. 1 million 600 mingdan akalar, 5 ta olganga o'zlari chiqarib beradilar. Agarda siz o'zingiz tanlab olaman desangiz 1 million 800 dan. Osha 5 ta aka, masalan 5 tasi yo 6 tasini tanlab olaman. Kamoliddin, menga o'g'lim jo'natib yubor. Katta-kattasidan, yaxshisidan men o'zim shunaqa uzoqroq yemlaydigandim, bir 5 oy yemlaydigandim. Shu paytga tayyor bo'ladi. Bizsa 17 dan chiqarib olay aka. Telefon qilishib olsin, kelishtiramiz. Kelishamiz, ha? Inshaalloh, ha? Ey yashang aka. Akalar mana, soni 14 dona, ha? 14 dona aka, sariqlari, ishqozlariga sariqlari. Oq ishqoz. Mana shu 2 ta oq, 3 ta sarig'ingizni qanchaga beramiz? 5 tasini. Anshilardimi? Ha, 5 tasini. Sariq, 2 ta oq, 3 ta sariq. Qaytdimi yo'q, 17 dan chiqarib yuraman. Bor baraka. Akalar, mana 5 ta sariq, 5 ta, 2 ta oq, 3 ta sarig'i. Ketdi mana 17 dan. 1 million 700 ming so'mdan. Yana bir telefon qilasiz. Kamoliddin akamni qattiq qo'llarini siqib, xudo xolasa inshaalloh tepasiga kelib ham ko'rishingiz mumkin. Ko'rib yoki kelib telefonda Kamoliddin ber o'g'lim deb astaydil tirashib savdoni bitiraverasiz. Hop, akalar, bundan keyingi partiyamiz yo'q-a? Yo'q. Bular hammasi qo'chqor akalar. Qo'chqor. Qarang. Rasa yem talablari, bo'ylari mashinalar 70 dan o'tadi inshaalloh.
Boyları 70'de ötüverdi. Ya şunlar ha. Hop, ekeler sizge videoda kandayı görünüyordu. Lekin bir koyu tepesi ekelip görürsünüz. Kamal'ın ekem nömerlerini şu video hastaya yazıp getirmiş. Hastayla savdanı kılıp bitirip alırsınız. Canlarla, karayın bana. Şu ekemizge etkenimiz. Taşkili ekemizge. Kulakları değil mi bana? Kulakları değil mi? Sarıları, cigaren halatları var ekeli. Hop, o bir takımız var eken. Kogelleri kora keştenle. Yev içeriye bir hafta kapalatını birdiler. Yine bir de telefon nömerde etip verir Kamal'ın ekem. 94'lü. 866. 866. 21-22. Ha? Hop, Telegram, WhatsApp'la var ha? Maşallah. Telegram, WhatsApp'la var. Maşallah da oğlayı baksanız mı? Tike dönmeyken. Telegram, WhatsApp'la var ha? Xudo xolasa, onlar xolasa şu etkenimizde online pul ötkizmeler yaratılırken ha? Chatda gekelerimiz için ha? Xudo xolasa. Plastikten yanda telefon kılıçlarda ki özleri chatda gelip görüş olmaydı baba. Kolumuzdan kegen çekelerimiz için bana yakından hem uzaktan hem alıp koy hakkında malumatı, belki malumatı o bir şey hareket kılıyapız. O benim olan telefonu kop Kemal'ın ekemizi yalaka geçtiklerden inşallah üyünüzü tek geçecek yetkisi bu varlardı. Bana ekemiz de bekar gözlerini körsetmedik. Doğrusu yaptı eke. Köpçül eğitim yaptı. Yüzünü körsetme. Kim bundan savda akıl etkendi? En asası bir iş gereği. Eke doğru mu? Etiye kilindeki yemiş deydi. Doğru mu eke? Çünkü yapın. Yaşayın eke. Ümrünüzden bereket yapın. Ekeler bugün gizler yetkisi mahkeme çeken videolarımız şuralarda bu arada. Yoksa like, yoksa dizlik. Öz fikir takip edinizi kemenin tereyde kaldırışını unutmayın. Etibarınız için rahmet.